Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun Zuhriddin akamnikiga kaptarlarni mana tomosha qilgani keldik. Обзор i zo'r bo'ladi mana. Mana daraxtlarni qaranglar. Chiroyli gullabdi. Hammani avvalambor hayit bayramlar bilan. Bayraminglar bilan hammanglar. Endi yillarga nasib qilsa hammaga, Xudo xohlasa. ham, xalqimga ham, hammaga. Qani, bismillah. Chiqyapti. Mana bu yoqlarni ham olgan, mana bu yoqlarni. Bo'ldi, hammasini sekin qilib. Piskunda ham chiqibdi. Gap yo'q lekin. Xuddi. Mana bu yoqda ham, bular ham piskunlar. Bularni ham bor. Uchayotganlarni ovozdanmi? Bular hammasi piskunlar mana bular. Ana. Piskunlar mana tushib boshlayapti. Gap yo'q lekin mana.